Ассалому алейкум, урматтуу биздин мекендештер, жалпы эле кыргызстандыктар, амансыздарбы? Биз сиздерге бүгүн жаңы Ноокаттагы кой базарын тартып көрсөтөбүз. Бүгүн 12 апрель болуп калды, туугандар. Биздин каналга сөзсүз катталбагандар катталып, подписаться кнопкасын басып, бир лайктан басып коюңуздар, туугандар, колдоо иретинде. Козу кочкор канча экен? 22 миң. 22 миң. Экөөбү же бирөөбү? Мына экөө. Экөөбү, жууна. Наркылар канчадан? 55. 45 миңби? Жууна. Булар соолуктарбы ошондо? Соолуктар. Канчадан сурап атат эми ушуларды? 53 миңге. Төртөө 53 миң сомго сурап атыптыр, туугандар. Так. Раса жеп турган эчки канча болду ака? 14 миң болду. 14 миң. Семиз экен, а, союшка. Союшка. Семиз экен. Охо. Эчки канча экен эми баасы? 10 миң. 10 миң сом экен. 10 миң сом. Так. Мынакей, туугандар. Бүгүн негедир койлор тартайлы, туугандар. Канча экен шу улак? 5 миң. 5 миң сом. 5 миң сом. Сотто барака. Кайсы? Экөөбү? Bir сотто барака 700 сом экен. Канчага чыкты? Ой, ордунда эл жок. Канча бердиңиз ака шуга? 6 миң сом. 6 миң берди. 6 миң Мен сом. 6,5 бердим, муну койдум. Тартып ала кеттим. Жакшы экен, соодаңыздар берсин, а? Жок, не отас? Эчкилер канчадан ака? Эчкилер 13төн кем бар экен. 13төн кеми бар, а? Бул бооз окшойт, а? Жок, бир мартан бери. А, тууган экен. А, булар бооз экен. Сүт багытындагы экен. 12 литр сүт берет кам. Ушулбу, а? Машалла. Яман кичине го азыр, тууган. Жакшы, соодаңыз берсин, а? Канчадан болду ака ушулар? 34 500 сом болуптур, туугандар, экөөбү. Кочкорлор. Кочкор экен. Так, өтө бүгүн соода кызуу, туугандар. Солуга канча бердиңиз? 200 сом кем 15 миң. 200 сом кем 15 миң сом. Сиз канча дедиңиз ака? 20 кем бар. 20 кеми бар деп туугандар. Семиз экен бул, союшка. Канча болду? 25 800 сом. Акам бербейт ата ушул. Берсем муну айт. Козусу мага керек. Козулар сатылдыбы же алындыбы? Сатылат. Сатылды 6 миң. Козулар 7,5дан 15 кем бар. Козулар. Жок, 6,5 миңге сатылып тур, туугандар. Энеси жалгыз, а? Жалгыз. О, мынау канчага чыкты шу кой? 10 миңге. 10 миңге, туугандар. Жакшы. О, соода тапылдаттап го мына тас. Канчадан бул токтулар ака? Үчөө 25 кем. Үчөө 25 миң, а? Канчадан сурашты эми буларды? 22 сураган. Үчөө. Үчөөнү 22 миң. Ошондо канчадан болуп калат? 7 7,5. А, 7 7,5. Жакшы. Ургачылар да булар, а? Ток. Канчада удасыз буларды? Экөө 25. Экөө 25 миң. Тиштери кандай бул? Козулар, а? Мына сурап көрөйүн. Бир чекеде. Так. О. Канчада удасыз муну? Канчада удасыз? 11 миң. Канчага бербедиңиз? Айта бериң эми, сыр болот. Майла кез. Соодаңыз берсин, а? Сатылдыбы, кайсы сатылды? Мынау өзүбү? Канча болду ага ушул? 13 500 сом экен, туугандар. Ургачы. Канча тиш эле ушул? Орто болуп калды, орто. Орто. Канча болду ага ушул? Сатылат. 13 000 сом экен. Токту. Базар өтө кызып атат, туугандар. Кочкорлор өтө эле. Кочкорбу булар? Канчадан? Баболтабы? Канчадан пул аке? Сиздики канчадан аке? Канчада аласың мына токтуларды? 11. 11 деп атасызбы? 11 000 сом экен, туугандар. Мына ушунусу. Кочкорлор кимде? Мына кочкорлор экелер. Тизилген кочкорлор. Канчадан экен булар? 18,5. 18,5 сомдон экен. 18 500 сомдон. Канча тиш эми ушулар эке? Эми эки тиш болот. Эми эки тиш болду деген. Семиз экен. Кайсы 17 000 эке? 10,5. 10 500. 10 500 сомдон экен. Козулар экен, а? Козу кочкорлор. Козу кочкорлор. Жалаң ургачы экен, а? Эркек. Канчадан булар? 8,5 бербедим. 8,5 000 сомдон бербептир дагы. Мынакей. Жайда экен бар жок. Раса багып атат. 9-дан болсо бересиз. 9-дан болсо берем дейт. Канчадан дейт экен буларды? Эгасин ара карап атат да. Эгасы. Кочкорлорго өтөйлүчү. Кочкорлорго. Bozor günü, cuma günü bugün orak. Şanba günü. Кочкорлор канча экен, а? Кочкорлор канчада атат экен? Билбейм. Аркан. 30'dan kemi var. 30'dan kemi бар экен, а? Аркан чоң кичине экен, а? Кичинеси канча экен эми кичинеси? Эси дагы кетип калды, туугандар. Мынакей кочкорлор. Кочкорлор канчадан деп атат экен? Ben geldim benim. Кочкорлор канчадан экен? Кайсы? Сатылдыбы? Мынакей. 27 000ге туугандар сурап атыптыр сары кочкорду. Чоң кочкорлор экен, а, уруктук, а? Кутка бага турган экен. 2-3 тиш болуп калган окшойт, а? 4 тиш, э? Жок, булар 2 тиштен болсо керек. Чоң экен. Бул исарда эми булар, э? Аралашка окшойт. Аралаш. Исар эмес. Таза эмес да бирок, э? Таза эмес. Таза эмес. Жакшы. Так. Канча тиште ушулар экен? Эми тиш бузат экен. Эми бузабы? Канча экен эми булардын баалары? 20'dan кичинеден кем. 20 000ден кичинеден кое бересизби? Канчадан бербедиңиз эми ушуларды? 2 кем 17 000'den бербедим. 2 кем 17 000 сомдон сатылып атыптыр дагы. Мынакей туугандар, сиздер менен бул чыгарылышта Достугу YouTube каналы болду. Видео жаккан болсо класс, комментарий калтырыңыздар сөзсүз. Анан катталбагандар сөзсүз катталыңыздар дагы. Зыңылдатып.